Assalomu alaykum kanalimizning qadrli muxlislari. Yo'tal uchun foydali sharbatlar. Qish fasli bo'lganligi uchun ko'pchilikda tumov va shamollash kuzatiladi. Ana shunday paytlarda paydo bo'ladigan yo'taldan xalos bo'lish uchun quyidagi tavsiyalardan foydalanishingiz mumkin. 100 ml sabzi sharbatiga 1 choy qoshiq asal yoki 100 ml shakarli sirop solib aralashtiring. Shu aralashmadan issiq holatda kuniga 5-6 mahal birosh qoshiqdan ichib turing. Turp yoki sholg'om sharbatlarini ham yuqoridagi miqdorda asal bilan aralashtirib iste'mol qilish mumkin. O'rtacha kattalikdagi 1 tonna limonning sharbati chiqarib olinadi. Unga 3 osh qoshiq asal solib aralashtiriladi. Ana shu aralashmadan har kuni 3 mahal ovqatlanishdan oldin 2 choy qoshiqdan iste'mol qilib turiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.